turmush o'rtog'ingizni diqqat e'tibori uning qarzlarida, ya'ni u faqat qarzlari haqida o'ylaydi. Bizni e'tiborimiz qayerda bo'lsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. Bu koinot qonuni. Bu qonunni hech kim bekor qilmagan. Shunday ekan, sizni turmush o'rtog'ingizga maslahatim, e'tiborni qarzdan pul topishga qaratsin. Ya'ni o'ylamasin qarzlar haqida. Fikrlamasin qarz haqida, faqat pul topish, pul topish, pul topish, pul topish haqida o'ylasin. Nima qilsam bugun 100 dollar topaman. Nima qilsam bugun 50 dollar topaman. Nima qilsam bugun 30 dollar topaman. Pul, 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 pul. Diqqat e'tibor pulga qaratgandan keyin pul kelaveradi. Qarzlar yopilib ketaveradi. Chunki e'tibor qarzga qaratilgan vaqtida qo'rquv uyg'onadi, ikkilanish uyg'onadi, o'ziga bo'lgan bahosi tushib ketadi. Bu esa motivatsiyani tushiradi. Motivatsiyasi tushib ketgan odam, o'ziga bo'lgan bahosi tushib ketgan odam pul topa olmaydi. Motivatsiyasiz bozorga chiqib savdo qilaman desangiz, xumrayib tursangiz hech kim sizdan savdo qilmaydi, sotib olmaydi. O'zingizga bo'lgan ishonchingiz bo'lsa, mana bozorda somsa purishlar bor ekan. Ko'rgan bo'lsangiz, rosa yaxshi ko'raman, O'zbekistonga borsam g'ishtivon somsalarni eshitib yaxshi ko'raman. Hali somsa purishlarni eng baqiroqlari bo'ladi. Kelib qoling, olib qoling deb baqiradi. O'ziga ishongan, motivatsiyada bo'ladi ular. Ayni ularni bozori zo'r bo'ladi. Ular zo'r savdo qiladi. Nega? Chunki ularda motivatsiya bor. Ularda o'ziga ishonch bor, ularda shu energiya bor. Demak, maslahatim, turmush o'rtog'ingiz qarzlari haqida o'ylasa, u o'zining qo'rquvlarini ichiga g'arq bo'lib ketadi. Shuning uchun motivatsiyasini tushirmasdan, o'ziga bo'lgan bahosini tushirmasdan, aksincha pul topishga harakat qilsa, borib-borib pul kelgandan so'ng o'ziga bo'lgan ishonchi ortishni boshlaydi. O'ziga bo'lgan qadri ortishni boshlaydi, qadr qiymati ortishni boshlaydi, motivatsiya ko'tariladi va pul keladi.